Bugun juda ham xursandman. Bitta oilani quvonchiga sababchi bo'lganimdan, Alloh meni sababchi qilganidan juda ham xursandman. Mana shu homilador bo'lgan patsientim haqida bugun sizlarga ozgina gapirib bermoqchiman. Nima uchun? O'sha homiladorlikka tayinlanayotgan ayollarga, homilador bo'la olmayotgan ayollarga ozgina motivatsiya bo'lsin, dalda bo'lsin degan umidda mana shu videoni olishga qaror qildim. Hozir shu patsientim ham ko'rib turgan bo'lsa kerak, xursandchilik ko'z yoshlari bilan tomosha qilayotgan bo'lsa kerak, juda ham kuzatadi mani. Bu patsient qabulimga 3 oy oldin kelgandi. Yaqinroq tanishganimizda 9 yildan beri bepushtlik bilan kurashayotgandi, 9 yildan beri homilador bo'lmayotgani, judayam umidini uzib qo'ygan, sal narsaga ham yig'laydigan patsient edi. Yaxshi oilaga kelin bo'lganini, mehribon oilasini davrasida hamkasblari, dugonalari borligini, lekin har doim o'zini o'sha yolg'iz his qilishini, qanaqadir jamiyatdan o'zimni ajralib qolgandek his qilaman deb ko'p yig'ilirdi. Hech kim mani tushunmaydi nimagadir deb ko'p xafa bo'lardi. Va o'sha hamma tekshiruvlarni qildik, ekoga tayyorgarlik boshlandi va o'sha oldimga kelib yurgan vaqtlari boshqa qabulimga kelgan patsient ayollar bilan tanishdi va bir-biri bilan yaqin bo'lib, o'sha boshqa ayollarda ham shunaqa muammolar borligini bilib, ko'rib, bir-biriga dalda bo'lib, shu vaqtda bir patsientim bilan juda ham yaqin dugona bo'lib qoldi bular va har doim birga kelishardi. O'zim ham xursand bo'lardim, bir-biringlarga поддержка bo'lib turinglar, har doim yordam berib turinglar deb. Va eko amaliyoti boshlandi. Ikkita dugonaga bitta vaqtda o'sha homila o'tkazildi, ya'ni подсадка bo'ldi, homila qo'ydik. Va birinchi urinishda dugonasi homilador bo'ldi, lekin bu patsientimda homiladorlik kuzatilmadi. Qo'ygan embrion o'smadi. Men lekin qo'rqqandim, tez tushkunlikka tushib qoladi, sal yana uzoq cho'zilsa kerak desam, yo'q. O'sha dugonasi qo'llab-quvvatlab, поддержка bo'lib, mana men homilador bo'ldim, siz ham bo'lasiz, oxirigacha kurashishingiz kerak. Men har doim siz bilan birgaman. Zarafshanni birga, hammamiz birga harakat qilsak, inshaalloh siz ham homilador bo'lasiz deb juda ham katta motivatsiya, umid, dalda berib, uchalamizni birga ishladik va keyingi oyi подсадка qilindi shu bemorim. Mana bugun homiladorlar, juda ham xursandmiz, tabrikladik. Men bu gaplarni nima uchun aytyapman? O'zingizni yolg'iz his qilganingizda, sizni hech kim tushunmayotgan vaqtda sizni dardingizni tushunadigan, sizni o'sha sizda bo'lib o'tgan his tuyg'ularni his qilgan insonlar bilan yaqinroq bo'lsangiz, bir-biringlarni yaxshi tushunasizlar, bir-biringlarga yaxshi dalda berasizlar, motivatsiya olasizlar. Bu videoni hozir mana shu patsientim ko'z yoshlari bilan ko'rib turibdi. Bu video faqat sizga atalgan, sizga o'xshagan ayollarga atalgan. Ayollar, hech qachon umidingizni uzmang. Har doim oxirigacha kurashish kerak. Shunda siz albatta homilador bo'lasiz.